Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar, sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan 6 qavatli domni 3-chi qavatida joylashgan 2 xonali kvartira. 46 kvadrat metr maydon tashkil qiladi, 2 xonadan iborat. Yevro lyuks kvartira mebel texnikalari bilan ukomplektovani sotiladi shu holatda. Demak, bu ko'rib turgan joyingiz prixoshka. Prixoshkaga kirib kelishda shunaqa kupeni shkaf yasatilgan. Va kirishda bu tarafda sanuzel. Sifatli remontdan chiqqan 2 xonali kvartira. Bu joyda mana dam olib o'tirish uchun sharoit yaratib qo'yilgan. Bu joyda ovqatlanish uchun joy. Bu joyda kuxna joylashtirilgan. Va spalniya komnata. Demak, bu kvartira Yakkasaroy tumanida joylashgan Nukuskaya ko'chasida 6 qavatli novostroyka domni 3-chi qavatida joylashgan 2 xonali kvartira 46 kvadrat metr maydonga ega. Yaxshi. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Dizaynerski avtoski proyektda remont qilingan 2 xonali kvartira. Bu kvartiraning narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.